Yana siz sevgan qo'shiqlar tarixiga murojaat qilishda davom etamiz. Assalomu alaykum. Madaniyat va ma'rifat telekanalida Fanateka ko'rsatuvi. Fanateka ko'rsatuvining bugungi mehmoni ustoz san'atkor va sozanda O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Abdulla Shomag'rubov. Abdulla aka, avvalambor xush kelibsiz. Xush vaqt bo'ling. Abdulla aka, Fanateka ko'rsatuvi bugun ijod qilayotgan va qaysidir ma'noda oltin fonddan o'rin olgan qo'shiqlar tarixiga murojaat qilmoqda. Sizni ijodingizni bilamiz, ko'pchilik yaxshi biladi, shaxsan o'zim ham kuzataman. Aynan sizni ijroingizda bir qo'shiq bor, bugun kungacha bu qo'shiqni deyarli hamma ijro etadi, hatto siz ham sevib ijro etasiz. Xoq inom, xoq inomman. Aynan bu qo'shiqqa murojaat qilishga nima sabab bo'lgan? Nima turtki bo'lgan? Avvalambor assalomu alaykum. Taklif uchun rahmat. Endi qo'shiqqa keladigan bo'lsak, bilasizmi, xalqimizda bir chiroyli bir ibora bor. Asl aynamas. To'g'ri. Asl narsa hech qachon aynimaydi. Aynimaydi. Yillar o'tishi bilan qadrini oshirib boradi. To'g'ri. Hech qadri tushmaydi. Shu o'rinda shu qo'shiq bizni mumtoz klassik adabiyotimizdan Lutfi g'azaliga mansub qo'shiq g'azalli ustozimiz Orqon Xatamov bastalagan qo'shiqlari mana necha taxminan bir 50 yildan oshdi yo'q bu qo'shiq yaralganiga. To'g'ri, ancha bo'ldi. Haligacha iste'moldan hali tushmadi. Chiqib ketgani yo'q. Chiqib ketgani yo'q. Hali ham ijro etilib turibdi. Bu bundan nimadan dalolatki, bu haqiqatda asl san'at namunasi bo'lgani uchun shu bizni ham qalbimizdan joy olgan, shu yoshligimizdan sevib ustozni ijodlarini kuzatib tinglab kelardik va shundan ilhomlanib shu kishiga bir havas qilib shunga qo'l urganmiz. Sensan sevarim xoyam xoyamna qondur jigarim Endi aytingchi, umuman yaralish tarixida, ijro paytida aynan ustozingizni o'zi bevosita ishtirok etganlarmi? Endi ochig'ini aytishim kerak, yo'q. Chunki bizda shunaqa imkoniyat birinchidan bo'lmagan, biz yosh o'spirin bir yigit paytimiz. U paytda maqom ansambli bir juda bir yuqori pog'onada turardi. Oliy daraja, uni kirishi o'zi bir katta muammo bo'lardi. Biz kirib borishga bizga hali ruxsat ham yo'q edi. Yo'q edi. Eshikdan kirish. Hamma buyuk san'atkorlar o'sha maqomda bo'lgan. Shuning uchun ijod qilib yozib bo'lganimizdan keyin biz o'ylamagan darajada ommaviylashib ketdi. Hamma e'tirof qilib bo'lgandan keyin biz aytdikki, majbur bo'ldik. Ustoz oldilaridan o'tmasak bo'lmaydi. Bunaqa daraja. Qo'shiq tayyor bo'lgach. Qo'shiq tayyor bo'lib, ko'pchilik eshitib, uje e'tirof og'izga tushishga boshlagandan keyin ommalashib boshlangan. Ha, biz o'ylamagandik buni bunchalik ommalashib tarqalib ketishini. Lekin shunaqa bo'lib ketdi. Keyin majbur qarasak, ustozni bir oldilaridan o'tib qo'ymasak bo'lmaydi deb. Keyin rahmatli Temir aka Mahmudov maqomda ishlardilar. Ham changchalardi maqom ansamblida. Shularga iltimos qildik. Ular bilan salomaligimiz yaxshi edi. Ustoz endi ko'rsatib o'qing. Iltimosimiz bor, shu ustoz oldilaridan o'tib berasiz. Shunaqa ish qilib qo'ydik bilmasdan.
agar ma'qul bo'lsa ma'qul desinlar, ma'qul emas desalar biz olib tashlaymiz dunyodan. Qo'rquv bor sizda. Qo'rquv bor, endi u kishini javobi juda jiddiy, xarakterlari jiddiy edi. U kishi bilan bir yaqinlashim, yaqin muomalada bo'lish o'zi katta bir muammo edi. Ayniqsa yoshlarga bir savollatlari bor edi, ham bir keskin xarakterlari bor edi. Shuning uchun o'zimiz bora olmasdan ustozni orqali chiqdik. Keyin ular aytdilarki, xotirjam bo'linglar, unaqa bir progressiv o'zgarish. Progressiv fikrlaydigan ustoz, shunaqa xarakterlari bor, u mumtoz qo'shib bo'lganlari bilan dedilar. Unaqa yengillik nimalarga yaxshi qaringlar. Men oldilardan o'taman, mayli javobini aytaman dedilar. Siz kutib o'tiribsiz. Biz kutib o'tiribmiz. Intizorlik bilan nima bo'lar ekan. Ya kelgan 3-4 kundan keyin ettilar ko'rishib, yo eshitibdilar dedilar. Endi eshitmasdan iloji yo'q edi. Hamma yoqda yangray boshladi. Eshitibdilar, ma'qul bo'pti. Sizlarga oq yo'l. Oq yo'l dedilar. Bu qo'shiqni yaratilish tarixi deydigan bo'lsak, butun umrini Jo'raxon Sultonovdagi ustozi yonida o'tkazgan, haqiqiy shogirdi bo'lgan, butun merosini o'rganib, o'ziga o'tkazib olgan Orifxon Xatamov yaratganlar. Orifxon Xatamov yaratganlar. Bu 60-yinchi yillarda biz ham o'sha paytda ashulaga qiziqib yurgan paytimiz, mana shu qo'shiqlar dunyoga kelib, buni yonida haligi olam menga muattar, ey gulzor sensiz, mana shu bu bog'dan yor o'tdimi kabi qo'shiqlar, nima qosh yosinmi deyin degan qo'shiqlar birdan efir ko'rdim. Efir ko'rganda ham Orifxon Xatam bilan Hakimjon Fayziyev jo'ra ovozlikda ijro qilingan bu. Ijro qilingan birinchi. Va qiziqiki, dutor tamburdi o'zida. Ana o'shandan dutor tamburda ijro etish ommalashgan. Ilgari masalan tamburda aytilgan. Lekin unda o'sha Hakimjon aka dutorda, Orifxon aka tamburda bo'lib ijro etishgan. Va xalqqa manzur bo'lgan, xalqni ichiga kirib borgan shu ashulaga havasmandlar o'sha paytda shu qo'shiqlarni, shu ashulalarni o'rganib davralarda o'zini ko'rsatishga harakat qilgan. Endi bu Orifxon Xatam musiqasi deb badiiy kengashda qabul qilingan. Hazrat Lutfiyning g'azallari, bilasiz Hazrat Lutfiy o'sha Hazrat Navoiyni ham ustozlari bo'lganlar. Eng uzoq umr ko'rgan, 99 yil umr ko'rgan buyuk zot. Buyuk zotimiz keyin turkiyda yozganlar. Farsi hamda turkiyu asosan turkiyda yozganlar. Shu hazratni ko'p qo'shiqlarga Orifxon aka murojaat qilganlar. Bu bittasi bu bo'lsa, bittasi Firoqingizdan qon bo'ldi ko'ngil, Firoqingizdan jon kuydi ham ishtiyoqingizdan. Mana shu hazrat Lutfiyni shu g'azallarga Orifxon aka kuy yaratganlar. Va endi maqom ansambli shakllana borgandan keyin Ochilxon Otaxonov ustozimiz, yaxshi qopuz, ular ham xuddi shu kuyda, faqat Mashrabning g'azalini, Mashrabda ham xuddi shunday g'azal bor. Aha. Ali Radif bilan qofiya bir xil kelaveradi, ma'no boshqa-boshqada, ma'no boshqa. Demak, bir-biriga o'xshash joylari yo'q. Yo'q, she'r boshida xoh sensan sevaman. Xuddi shu so'z bilan boshlanadi. Shu so'z bilan boshlanadi. Aha. U yog'i ham shunda ketaveradi. Ohang shuni o'zi, faqat so'z ma'nosi boshqa, muallif boshqa. Aha. Keyin bu kuyga o'sha Ortiq Otajonovlar ham Xorazm yo'llariga raqsbob solib, uni raqsbob qilib aytishdi. Endi qo'shiqni qarang. Qo'shiq ovoz tanlaydi-da. To'g'ri. Ovoz tanlaydi. Yoshlar murojaat qila boshlashdi. Aynan shu qo'shiqqa. Shu qo'shiqqa. Endi elektr cholg'ular jo'rligida Abdulla Shomarupov
şu koşkuna eğitip çıktı yok. Şu bulan halk içine Abdullah olup tanırıp gitti. Yani de bu koşku maşgur bu oldu. Maşgur bu oldu ki, Arpanakadan, uşa belli ki geçki koygenden ki, fikriyizse, ayet doğrusu, yakşı boptu. Degen, bakayım, alengen. Ya bu maptı, nege elektrik çalgı koşadı, deme gelin. Ayet doğrusu, yakşı boptu, özge has boptu. Dem, baka bergenler. Demek aynen Abdullah ki icra etken koşkını, aynen usta sanatkarın uzları iştip kur geldi, doğru ha? Uzları iştip kur geldi. Tasdikle geldi. Ha, onlar akı yol tüleydi. Onlar akı yol tüleyken ki bana şu koşuk bahanası da, karın, bitti koşuk bunların maşgulup geçiş mümkün geldi. Bitti koşuk bunların halkı yüreğe yol tapı alış mümkün geldi. Bir kıl sanatkarlarımız var, yüzlep aşırakladı. Şunun içinden bittisi halka maşgulup geçiyem, uyan yıllar var. Yıllar devamıdır. Bunda bir de şu koşukla Abdullah Shomurupov halkını sevimli konandı. Nasıl gaylandı? Abdullah ki karı aynen Özbekistan halk hafızı Orhan Xatam bu koşukla fakat ki bir de tamburda icra kılgen. Siz özgertiriş kırdınız yani başka musiki asbablar kan var doğru mu yurda? Albatta. Şimdi eğer dutor tamburda özde icra etedigen busek yani bir oliy darajadagi bir san'at asari turibdi. Xuddi o'ziday qilib ijro etish endi bizga baribir u darajaga yeta olmasdik. Aniq. Ustoz darajasida dutor tanbiri o'zida ijro etish endi mumkin emas holat. Chunki u kishi ijro etib, yedirib xalqqa singdirib bo'ldilar. Masalan, shinavandalar esdi, rasvo qilibdi degan gap bo'lishi mumkin-da. Masalan, o'zida barib qila olmaymiz. Çünkü o ham maksatam unaqa masada ki maksat şu özümüz tengi yoshlarga şu davrda endi yosh edik bizga şu özümüzni mumtoz bir chiroyli asarlarni bir yetkizaylik. Hal nimadan chetda qolib ketishyapti-da hali milliy musiqadan shu davrda. Va siz qaysi tur ma'noda zamonaviy yondoshgansiz? Ha shu zamonni o'zimizni bir avlodga moslashtirib, o'shani bir anaqa nima deydi, tortiq deydi-ku, taqdim qildik, chiroyli hali nimaga o'rab. Chiroyli bir tomoshabinlarga ma'qul bo'ldi. Chiroyli qadoqlab deydi, berdik va o'sha tomondan bizga bir sal yengillik bo'ldi va yutug'imiz ham shunda o'zi aslida. Bir bo'lmasa bir fenomenal bir oliy darajadagi vokal nimalari ham yo'q o'tdi. Ochig'ini aytish kerak. Bir tekisda ketadigan ijro. Bir tekisda shu chalinishlar ham oddiy. Va yutug'imiz shundaki, o'sha zamonga moslab bera oldik shu qo'shiqni va ommaviylashdi. Ommaviylashdi. Abdulla aka, aytingchi, aynan mana shu qo'shiq menga omad olib keldi deb ayta olasizmi? Albatta, shak shubhasiz ayta olaman. Aynan shu qo'shiqdan keyin xalq yaqindan taniy boshladi, yaqindan. Yanada. Ha, tanırdı ungacha. Yoshlar tanırdı mesela. O'zimizni oshna og'aylar, o'zimiz Toshkent ahli. Viloyatlarda uncha tanishmasdi. Lekin shu qo'shiq sizni tanitdi yana. Bu qo'shiq yaqindan ko'pchilik auditoriyani kengaytirdi. Ham qariyalar ham eshitib boshladi, ham taniy boshladi. Va yoshlar. Yoshlar ham taniy boshladi. Albatta bu juda omad, baxt olib keldi bizga. Yozish jarayoni studiyada qanchalik qiyin yoki oson bo'ldi? Bilasiz mi endi u paytda studiyalarni endi o'zi yaxshi sanoqli edi. Sanoqli birinchidan uni kutas oylab. O'sha Grand Plastinka dirdik o'zi film qoshidagi. To'g'ri. Faqat o'sha yerdagina ko'p qatorli yozish sistemasi bor. Yo'lak. Ko'p qatorli yo'lakchalar. Va o'tga foydalanadi. Qachon bo'sh bo'lsa, qachon bo'sh bo'lsa yozdirib qo'yasiz, borasiz. Shunaqa qilib amallab vaqt topib kirib yozdik. Endi bir smena deydi. Yozish jarayoni qancha kutdingiz? Necha kun? Kun emas, oy desangizchi. Oy kutdim. Qo'shiq tayyor edi. Qo'shiq tayyor, aranjirovka tayyorlab qo'yganmiz. Endi o'sha vaqtni kutyapmiz. Ijro faqat kerak. Va o'tdi ham qanaqa 4 soat smena beriladi. Ma'lum vaqt. Uzog'i bilan 8 soat ola olasiz. To'g'ri. Ikkita smena olasiz. Albatta ulgurmadik birinchi nimada. Ha, birinchi smenada ulgurmadik. Birinchi papitkada ulgurmadik.
Yani bu her bitti tovuşu, bitti daha alakıda taşılar, real vaxtta. Doğru. 5 minütli koşuk bosa, onda 20 metre trek bosa, 5 minütten 20 metre taşışız geri. Lenteye. Hazırdaki kompüter yok. Doğru. Bitti knopka bilan otib ketadi yo'q. Shu asboblarni sozali nimalarni tashaldi lentaga. Ovoziga kelganda vaqt tugadi ovoz. Yozishga ulgurmadi. Va yana majbur bo'ldik yana boshqa studiya olib, qattandir topib hali xususiy studiyalar endi boshlandi. Demak, qo'shiq ikkita studiyada yozilgan. İkkita studiyada yozildi va bu ishlash jarayoni qiyin bo'lmadi bizga chunki o'zimiz tayyorsizlar. Tayyormiz, o'zimiz yaxshi ko'rgan asar, lekin shu texnik tomondan o'sha davr shunaqa ediki, osonmasdi yozish qo'shiq. Studiyalar kamida. Gapingiz to'g'ri. O'zbekiston xalq hofizi Orifxon Xattamovning eng sevimli shogirdlaridan biri O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Mahbuba Hasanova ham murojaat qilgan ekan. Vay. Mahbuba Hasanova ohangrabo tasmalarga yozdirgandan keyingi badiiy kengashda men bordim. Aha. Orifxonaga ham bordilar. Ishonasizmi, Orifxonaga yig'lab o'tirdilar. Nega? İlgari Orifxonaga aytganda sensan sevarim xoinon xoinonma qondir jigarim xoinon xoinonma qilib aytganlar en Mahbuba nima qilib aytdi qondir jigarim xoinon xoinon ma qilib aytdi. Yani qaysidir ma'noda cho'zilib aytilgan, to'g'rimi? Dard qo'shdi. Aha. Yuragini qo'shdi. O'shaning uchun o'sha badiiy kengashda o'zi bo'lsa, zaps, o'sha yozuvni boshida o'tirganlar orqali. Lekin badiiy kengashda yig'lab o'tirdilar-da. Mahbubaga xuddi Mahbuba uchun yaratilgandek bu qo'shiq bo'ldi-da, chunki Mahbubaning yuragi boshqa edi. U o'sha yuragini hammasini shunga berdi. Endi qaray, aynan sizni san'atga, qo'shiqqa bo'lgan mehringizni, muhabbatingizni tog'angizdan o'tgan, to'g'rimi? Albatta. Boshqa sohaga bolalikdan qiziqishingiz bo'lganmi?
Ben bolalikdan bilasmi? Kim bo'lishni xohlagansiz? Har hamma narsaga kirib chiqadi odamni bolalikda. Uchuvchi ham bo'ladi, bir kosmonavt ham bo'ladi, sportchi ham bo'ladi. Ashunaqa albatta orzular ko'p. Ikkilanish ko'p bo'ladi. Ha, nima qilsam ekan, lekin hammasini qilib ko'rilganda baribir shu san'at bitta to'xtamga kelasiz. San'at tortib ketardi bizani. Aha. Ana o'zining domiga deydi-ku. San'at domiga tortib ketdi. Qanaqa kirib ketganimizni bilmay qoldik shu sohaga. Va 6 yoshdan boshlab to'garakka qatnay boshlagansiz. Yo, to'garakka akam qatnagan. Akam qatnab kelardilar, o'rganib, men akamdan uyda o'rganardim. Uyda o'rganardingiz. Ana necha yoshdan boshlab tambur qo'lingizga olgansiz? Tambur ancha kech. Bech rubob paytda bilasiz, rubob juda ommaviy asbob, hamma rubobchalardi. Shu qatorda biz ham rubobni o'rganib, keyin dutor, keyin g'ijjak, keyingina tamburga o'tilgan. Abdulla aka, qo'shiqlaringizni deyarli ko'pini o'zingiz bastalaysizmi yoki boshqa bastakorlarga murojaat qilasizmi? Asosan o'zimiz va albatta shu klassik o'zimizni mumtoz qo'shiqlarga, ikkinchisi va uchinchisi albatta bastakorlar yordam berishadi. Tamburni misol uchun siz hozir ham xonanda ham sozanda sifatida faoliyat olib borasiz. Boshqa xonandaga tambur chalib berayotganingizda qanaqa e'tirozlar unga bildirishingiz mumkin? Aytgan narsasini chalib berasizmi yoki baribir qaysidir ma'noda professional sozanda bo'lganingiz uchun baribir qaysidir nimanidir tushuntirishga harakat qilasizmi unga? Endi u qanaqa munosabatda bo'lishingizga bog'liq. O'sha ijodkor bilan masalan yaqin munosabatda bo'lsangiz, siz gapingizni hazm qila olsa, yoshlar hozir ko'p yigitlar iltimos qilishadi, borib yordamlashib turaman, to'g'ri. Lekin ba'zilari gapni olmaydi, ba'zilari o'zi talab qiladiki, ustoz, shuni chalib bering. Shuni chalib bering va menga aytding hali qanaqa joylarini nima qilish kerak. O'sha aytsangiz, shunga qarab aytaman degan joylar bo'lsa, bajonidir. Qaysar chiqib qolsa-chi? Qaysar chiqsa, lekin sizga u narsa asar yoqmayapti. Qaytib ketasizmi yoki chalib berasizmi? Ha, endi chaqirgandan keyin chalib berilaveradi. Baribir oxiriga hali natija ayon bo'ladi bunaqa holatdagi yaxshi natijaga olib kelmaydi. Bu ijod hamkorlik. Hamkorlikdan iborat. U hamkorlik qanaqa? Nafaqat bir ish jarayonida, balkim ijodiy qalbi bir-biriga yaqinlashishi kerak. Masalan, aranjirovka o'zicha. Yoki xonanda o'zicha, sozanda o'zicha bir-biriga to'g'ri kelmasa u rasvoni o'zi bo'ladi. Shuning iloji boricha o'zingiz bilgan, o'zingiz bir qalbingizga to'g'ri keladigan ijodkorlar bilan ijod qilsa, o'shanda bir yaxshi natija bo'ladi. Xohinom, xohinoma qo'shig'ini deyarli ko'pchilik ijro etdi. Men mana shu ko'rsatuvga tayyorlanish jarayonida ijtimoiy tarmoqni birma-bir ko'rib chiqdim. To'g'risini aytganda, qaysidir ma'noda ko'nglim xira bo'lgan joylar ham bo'ldi. Ya'ni bu qo'shiq ayrim yoshlar tomonidan buzib ijro etilgan. Bu qo'shiqni aytingchi, bu klassika, to'g'rimi? Oltin merosga kirgan. Rep uslubida aytish qanchalik maqsadga muvofiq? Xo'p, endi bu juda bir og'riqli masala va ko'p anchadan beri bu narsa bir muhokama bo'lib kelyapti. Ba'zilar aytadi, shunaqa bo'lsa ham, hech bo'lmasa mashhur holatda bo'lsa ham tanishyapti-ku shu. Shuni ham qilmasa endi umuman chetda qolib ketyapti. Qanchalik to'g'ri bu? Degan tomon ham bor, lekin bu tomon ham borki, yo'q, umuman buzish mumkin emas. Bu qandoq bo'lsa o'sha holatda bo'lish kerak, ular unaqa ish qilmasin. Endi hali u tomondan bu tomonga jan bir o'rtasini olish kerakmi deb o'ylaymanda. Bir original o'zini ham to'g'ri qilish kerak, saqlab qolish kerak, lekin shu bilan birga shu zamonga moslab turib, lekin juda hali botirib yormasdan, bachkana buzmasdan, botirib yormasdan, bulg'alamasdan bir chiroyli holatda shu zamon talabiga javob beradigan holatda qilish kerak deb o'ylayman. Shunda qo'shiqqa umri uzayadi. Masalan, shu holatda qolib ketursa, to'g'ri, o'zini shinavandalar juda kichkina auditoriya bo'lib qoladi-da. Qisqarishi mumkin. Mumkin emas, bu aniq qisqaradi. Kichkina, hozir masalan,
Şu 30-40 yıllarda xonandalarni, ijodkorlarni, masalan siz men sanoqli. Bilmasligimiz mumkin biz. Bilmaymiz, aniq bilmaymiz. San'atkor bo'lib turib tanimaymiz. Endi umuman xalqni tasavvur qiling. To'g'ri. Ularni qo'shig'ini qo'yib bersak, ular hazm qilishiga ham qiyin. Shuning uchun lekin asar yaxshi. Shu qop ketyapti qarasangiz. Yaxshi asar lekin hech kim eshitmayapti. Shuni olib bir chiroyli zamonga moslab berish kerak, lekin asl holicha qaystirmani. Ha, o'sha nimani? 100% buzish shart emas. Yo'q, yo'q. Asosan u hali ildiz qolish kerak edi. Ildiz xarakter deymizmi? Masalan bir jiddiy bir g'azal bo'lsa, endi g'azallar bilasiz, asosan bir ilohiy ma'noda yoziladi. To'g'ri. Ilohiy ishq. Bu jiddiy narsa. Uni bir ma'novochiligiga aylantirib ijro qilish. Qilish u ustidan kulgan, u katta bir gunoh hamda u jiddiy narsa bu. Shuning uchun shu o'zini bir xarakteri, o'zini bir nimasi qop turib, formasi va o'shan atrofida bir chiroyli bezak berish mumkin deb o'ylayman. O'shanda qo'shiqqa umri ancha uzayadi. Abdulla aka, ayting-chi, qo'shiq yaratdingiz qaysidir ma'noda, lekin bu qo'shiq o'ziga yoqmadi keyinchalik. Shu qo'shiqqa vaqtlar, yillar o'ta murojaat qilasizmi yoki umuman yo'q qilishga harakat qilasizmi? Unaqa urinishlar bo'lgan. Bir qo'shiq yozasiz, yaxshi chiqmaydi. Tashab qo'yasiz deb bir pas o'tib, bunday qarasangiz, go'yoki yaxshi narsa bo'lgan ekan, shuni boshqatdan qilib ko'ray deb urinasiz, lekin baribir hali bo'lmaydigan narsa bo'lmasa ekan. Boshda bo'lmagan narsaga bo'lmasa ekan. Shuni men o'zimni tajribamda shunga bir amin bo'ldim. O'xshamadimi, o'xshamaydi. Ijod qilish uchun, yaxshi qo'shiq yaratish uchun sizga ko'proq nima kerak bo'ladi? She'r kerak bo'ladimi yoki yaxshi musiqami? Albatta, oldin men boshqacha fikrda edim yoshligimda. Qanaqa fikrda edingiz? O'ylardimki, musiqa bilan so'z bir baravar keladi. Baravar bir mavqega ega qo'shiq bo'lish uchun deb o'ylardim. Endi boshim kattalashgan sari shu narsaga iymonim komil bo'layaptiki, qo'shiqda baribir so'z birinchi planda turar ekan. Shunga men shu tajriba orqali shuni bildim, shuni. So'z baribir birinchi birlamchi so'z ekan baribir. So'z kuchli bo'lsa, baquvvat bo'lsa, masalan, she'r holatda ham unda o'qisangiz, yuragiga bordimi? U kuyga solsangiz, u ikki barobar kirib boradi. Agar she'rda kirmadi mı, insonlarga qalbiga ta'sir qilmadi mı, uni men urini unaqasiga unaqasiga ta'sir bo'lmaydigan narsa bo'ladi. Abdulla aka, samimiy suhbatingizga katta rahmat. Bugun tomoshabinlarimizga aynan ustoz san'atkorlar tomonidan ijro etilgan qo'shiq va keyinchalik siz qaysidir ma'noda buni yangi hayot berib, buni yangi o'sha musiqiy bezaklar orqali tomoshabinni qalbiga yanada kiritib borgansiz. Bir ajoyib qo'shiq tarixi haqida so'zlab berdingiz. O'ylaymanki, bugungi tomoshabinlarimiz mana shu qo'shiq haqida biroz ma'lumotga ega bo'lishdilar. Va hattoki bugungi ko'rsatuvimizda ishtirok etgan musiqachimiz Nurdin aka Aminjonov ham so'zlari qaysidir ma'noda mana shu qo'shiqning tarixi haqida biroz so'zlab berdi. Aziz tomoshabinlar, bugungi fonetika ko'rsatuvimizga yakunlaymiz va albatta dasturimiz so'ngida siz sevgan va siz sog'ingan qo'shiq navbatini beramiz va fonetika ko'rsatuvida O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Abdulla Shamag'rov kuylaydi. Xayr, salomat bo'ling. Hicran
Oh.